Shavkat Mirziyoyevdan yordam so'ragan bemorning video murojaatiga Surxondaryo viloyat hokimligi munosabat bildirdi. Surxondaryo viloyat hokimligi jigar sirroziga uchragan jigar transplantatsiyasi uchun ko'plab tashkilotlardan hamda prezident Shavkat Mirziyoyevdan yordam so'ragan Firuza Ramazonovaning video murojaatiga munosabat bildirdi. Surxondaryo viloyat hokimligining xabarida shunday deyiladi. Firuza Ramazonova 1984-yilning 17-martida tug'ilgan. Sho'rchi tumani Navroz mahallasi, J. Ashurov ko'chasi 14-uyda istiqomat qiladi. 2-guruh nogironi. Firuza Ramazonova 1999-yildan buyon tuman ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasida dispanser nazoratiga olingan. O'tgan yillar davomida dispanser kuzatuvida tuman, viloyat shifoxonalarida, respublika klinikalarida ambulator va statsionar sharoitda davolanib keldi. 2019-yilning sentyabr oyida tuman shoshilinch tibbiy yordam bo'limi hamda Toshkent shahridagi endokrinologiya bo'limida davolanib chiqdi. Kerak, aka nechta ishlatgansiz? 3-ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3-ta, real narsa. 3-ta ishlab 3 oyga yetdi, aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling, akamlarning rasmimiz ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mana shu rezultatga ega bo'ldi. 2,5 oyda, 2,5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz, aka. 2,5 oyda shu holatga keldilar. 4-uncisini olgani keldilar. Ishlatdilar, 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar, aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. 2019-yilning 26-sentyabrda viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i, tuman bosh vrachi va mutaxassislari bemor Firuza Ramazonovaning uyida bo'lishdi. Tibbiy ko'rik davomida bemorning ahvoli nisbatan qoniqarli ekanligi, donordan jigar ko'chirib o'tkazilishi uchun bemor va donorning tibbiy tekshiruvdan o'tmaganligi aniqlandi. Va Vohidov nomidagi xirurgiya ilmiy markazi mutaxassislari bilan bog'lanib, bemor va donor to'liq tekshiruvdan o'tishi, donordan jigar ko'chirib o'tkazish mos kelishi to'g'risida tibbiy xulosa olingandan keyin belgilangan summaga shartnoma olib kelishi, viloyat hokimligi va homiylar tomonidan ushbu summa to'lab berilishi tushuntirildi. Surxondaryo viloyat hokimligi.